Samarqanddagi Boqi shahar majmuasida Xitoyning Xanjou shahrida o'tkazilgan 19-chi yozgi Osiyo hamda 4-chi Para Osiyo o'yinlari g'olib va sovrindorlarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Osiyo qit'asining 45 davlatdan 11 ming nafar sportchi ishtirok etgan ushbu nufuzli bellashuvlarda samarqandlik sportchilar o'zlarining bor mahorati, g'alabaga bo'lgan intilishi va irodasini namoyon etib, Osiyo o'yinlarida 5ta oltin, 5ta kumush va 3ta bronza medalni qo'lga kiritgan bo'lsa, Para Osiyo o'yinlarida esa 2ta oltin va 6ta bronza medaliga ega bo'lishdi. Tadbirda viloyat hokimi Erkinjon Turdimov ishtirok etib, sportchilarni tabrikladi va keyingi musobaqalarda muvaffaqiyat tiladi. Osiyo va Para Osiyo o'yinlarida faxrli o'rinlarni kiritgan sportchilarga pul mukofotlari, tashakkurnoma va esdelik sovg'alari topshirildi. Поприветствуем победительницу Диору Кельдьярову и тренера Азамат Матьякубова. Елден Атлетик бойынша үш хатлап Сакраштан 14-9 метр нәтиже көрсетіп, алтын медальге сазавор болған Шарифа Давронова. Samarqand tumani. Murabbiysi Samarqand Olimpiya va Paralimpiya sport turnirlariga tayyorlash markazi trener Muzaffar Karimov. 2023 yilda Xanjou shahrida bo'lib o'tadigan 19-chi yozgi Osiyo hamda 4-chi Para Osiyo o'yinlariga O'zbekiston sportchilarini kompleks tayyorlash to'g'risidagi davlatimiz rahbarining 2022 yil 5 may kungi 234-chi son qarori asosida Osiyo va Para Osiyo o'yinlarida g'olib bo'lgan samarqandlik sportchilarni taqdirlash uchun 3 milliard 36 million so'm ajratildi. Albatta, hamma musobaqa o'ziga yarasha qiyinchiliklarga ega, hech qachon oson raqib bo'lmaydi bu musobaqada. Har bitta davlat o'zining eng yaxshi sportchilarini jo'natgan. Murabbiylarimiz bilan har bitta taktika ustida ishladik. Albatta juda ham xursandman. Osiyo o'yinlarida yurtimiz sharafini munosib himoya qilib, 6 medalni qo'lga kiritganimdan. Bu bizaga bildirilayotgan, biz ayol sportchilarga ko'rsatilayotgan e'tiborni ta namunasi bo'ldi. Shu fursatdan foydalanib, muhtaram prezidentimizga o'zim katta minnatdorchilik bildirmoqchiman. Xudo xolasa bizaga bildirgan ishonchni yana oqlab Paris Olimpiadasi sari yuqori natijalarga erishib kelamiz. Shuningdek, yil boshidan buyon xalqaro musobaqalarda faol ishtirok etib kelayotgan sportchilar ham taqdirlandi. Bizga bu yil o'sha judo sporti uchun, judo komandasi uchun qo'yilgan bu yildagi eng yuqori o'sha oldimizga qo'ygan maqsadimiz bu Osiyo o'yinlari edi. Ma'lum bir darajada o'zimizga qoniqarli bo'lgan natijada erishdik va o'sha Olimpiada yo'liga bo'lgan kerakli ochkolarni qo'lga kiritdik. Mana bugun viloyatimizda ham o'sha vatanimiz oldidagi bir kichkina xizmatimizni yuqori darajada yana ham o'sha taqdirlab, biz sportchilarni juda ham o'sha kayfiyatimizni yana ham ko'tarishdi. Bularning hammasi albatta birinchi o'rinda o'sha yurtboshimizni sportga qilgan e'tiborlari. Biz sportchilar bundan keyin ham xudo xolasa o'sha vatanimiz shonini katta-katta musobaqalarda, chet el arenalarida munosib himoya qilishga va'da beramiz. Tadbirda qayd etilganidek, bugungi kunda viloyatimiz sportchilari tomonidan nufuzli sport musobaqalarida salmoqli natijalarga erishilgan. 2023 yilning o'tgan davrida 181 ta medallar qo'lga kiritilgan. Shundan 41 ta oltin, 46 ta kumush va 94 ta bronza medallardir. Xanjou shahrida bo'lib o'tgan yozgi Osiyo o'yinlarida 6 medalni qo'lga kiritdim. 6 medal qo'lga kiritganimdan xursandman. Bu mening sportdagi muvaffaqiyatimning eng kattasi hisoblanadi. Uchun ustozimga, murabbiylarimga, ota-onamga minnatdorchilik bildiraman. Albatta, har bir sportchi uchun juda ham qiyin bu 6 medalni qo'lga kiritish. Ayniqsa men bu 17 yoshimda 6 medalni qo'lga kiritdim. 2024 yil boshida Olimpiadaga litsenziya qo'lga kiritishga harakat qilib, Olimpiadada 6 medalni qo'lga kiritishga harakat qilamiz. Qayd etib o'tish kerakki, mazkur turnirdagi ko'rsatkich O'zbekistonga 1951 yildan beri Osiyo o'yinlari tarixida medallar sifati bo'yicha eng yaxshi 10 ta terma jamoa qatoriga kirish imkonini berdi.